Salut, salut, salut dostlar. Fezot kanaliga xush kelibsiz. Xush. Dostlar, bugungi roligimizda sizlar bilan birgalikda The Long Dark o'yinini o'ynab, maza qilib dam olishga harakat qilamiz. Eslatib bo'lsa, oldingi safar mana shu joyga kelib qolgandik. Kampirning yoniga. Qarochi, hozir birinchi navbatda qorin och. Yo, to'xta bir ichishga. Aman. Ha, bo'ldi. Suv ichish kerak birinchi navbatda. Bolani suv ichkisi kelyapti. Qarochi, endi ovqat yegisi bor. Ovqat, buni ham urib yoramiz. Hop. Qizdirib urish kerak edi. Ay, nechog'i mayli. Shokolad, buni ham urib yor bir ichki. Oz bo'lsa ham qorningni to'ydiradi o'sha. Buni ham urib yoramiz. Bo'ldi, chotki. Endi momoy gapir. Kto ti? Kimsan sen? Name's Mackenzie, by the way. Menya, kстати, Mackenzie zavut. And you are? A ti? Ismin kim deydi? Opaqa deydi. Когда у тебя было именно... Seri materi deb aytdi. Kulrang kulrang ona bo'ladimi? Seri materi. Ha. Shunaqa shekilli adashmasam. Men ruschani super bilmayman. Uzr, yana noto'g'ri aytgan bo'lsam, akalar. Kommentariyada so'kib yurmanglar. Xo'p, Ruziya. To'xta, oxirgisini so'ramaymizmi? Ruziyani so'ra. Sitting here with a rifle in your hand. Ты сидишь, Ruziyami. Qo'lingda nima bilan avto? Oruziya bilan o'tiribsan deydi. Nimaga deydi? O'shani so'rayapti. You mean the storm? The bad men. The bad men. Yomonlar keldi mana uyimga deydi. Yomon odamlar deydi. Zabrali moy vesh, men narsalarimni olib ketishdi deydi. They thought. Они думали, им ничего бояться, потому что серая мать слепа. They were wrong. Мені көр деп ойласты дейшат. Деяпті. Who are the bad men? Кім бу яму адамна дейапті? They passed through town. The night of the storm. The night of the light. I'm looking for my friend. Я ищу подругу. She crashed with me when my plane came out of the mountains. Do you think she could have come through and been caught? Do'stimni qidiryapman deydi. Mackenzie aytadi. Murodjon aytayapti. I can't say for sure. Is your friend a survivor? Yes. She is. Then there is always hope. Город. Where are we? Где мы? Hozir mana shuni o'tkazib yuborish kerak-da, do'stlar, so'rab. So'ramasa, keyingi zadaniyalar ochilmaydi-da. Shuning uchun so'rab o'tiribman. Where are we on Great Bear? My plane came down in a storm, and my compass was acting funny. I've lived here all my life. Not much use for the outside world. Milton's the last of the old mountain towns. Now, Milton eski shaharlardan biri deydi, bu yerdagi deydi. Qadimdan beri bor bo'lib kelayotgan shahar deydi. Which are you? I have what I need. At least I did before the bad man came. Sen deydi zo'rg'a o'tiribsan-ku deydi. Bu momoy aytadi, yo deydi, men zo'rg'a o'tirganim yo deydi. Manda deydi, o'zimga kerakli narsalar bor edi deydi. Anu yomon odamlar kelib ketmasidan oldin deydi. Ular olib ketdi hamma narsamni deydi. Something come through so sharp, others. Like a dream. Let me think. Let me rest. Maybe I can pull some memories out of the Ben dam olishim kerak deyapti. Maybe I can find something that could help you find your friend.
Napali. The bad men. Did they try to hurt you? Yama adamlar senge hücum kıldım diye. Everyone thinks being old. Söylediğimi tuttu. Yes, it is start to slap. But they underestimated Grandmother. Hamma şunaka öyleydi. Sen kara bolsan demek sen slabiysen de böyleydi. Pastavki. I crashed without much food or gear myself. And if these bad men cleaned you out, we're gonna need to find some food and fuel. Or neither of us is gonna make it through the next few days. You have any idea where we could find some supplies? The bad men took everything. And the others in town who would have helped me are gone. Mackenzie aytibdi, yomonlar seni hamma narsangni olib ketgan bo'lsa, demak oziq-ovqat topish kerak. O'tin topish kerak. Qayerdan olsa bo'ladi shunaqa narsalarni? Ayt, bo'lmasa o'lib ketasan, deyapti. Men senga yordam beraman, deyapti Mackenzie. Murodjon aytayapti. What about your friend? Asan, anu do'sting nima bo'ladi deydi. Anu qizni qidirayotgandingku deydi. Vaqt, unga vaqt yetadi deydi. Lekin oldin senga yordam berishim kerak, deyapti Murodjon. Ko'ngli ochiq bola ekan Mackenzie. So while I'm looking for supplies, you see what you can remember about the night of the lights and if she might have passed through town. That way, maybe we can help each other. Okay. Outsider. Grandmother can't promise she can unlock the secrets in the dark cupboards of her mind. Okay. But she'll try. Keyin so'raymiz. Okay. Well, any idea how I can get out of this town? I need to find help. The old quake closed down most of the roads in and out of town. That was years ago. Blizzard just swept through town. Endi bunga ovqat topish kerak. Ovqat, yemiş shunaqa narsalarni topib berishimiz kerak-da. Borib uylarga kirib, bitta oziq qidirib chiqamiz. Lekin oldin uxlash kerak. Bo'layapsiz. Vay. Bo'ldi, suramiz. Tepaga chiqamiz. Yo'q buni. Sabiriti pripasi. Okay, sabiriyom. Lekin oldin uxlab olaylik. Endi hali kech tushdi. 7 8 soat yetadi bunga. 8 soat tasha olsak bo'ladi. Lekin qorni ochib bo'lib qoladi. Bola yenadi. Amallaydi, chidaydi, o'lmaysan. Xo'p. Hali yana vaqt bor. Keda va yana 2 soat tashab olaylik. 2 soatda balkim tong yotib qolar. Yana 1 soat. Yana 1 soat tashab olamiz. Qop qorong'i ko'chaga chiqib bo'lmaydi, bo'rilar yuradi. Kechqurun dirsillatib ketmasa yana. Iye. Balo. Bir soat kutamiz. Uxlamaymiz, kutamiz. O, mana. Yop yorug' bo'ldi. Karoche, suv uramiz. Uylarga birma-bir kirib chiqamiz, karoche endi. Anu momoyga yemish topish kerak, o'tin topish kerak, karoche hamma narsa topish kerak. Momoyga o'tin top. Yemish top. Shaptali top. Ye. Bo'rila. Ochilsa edana. Mana bu joyga kirib ko'ramiz. Bankmi bu, nima balo bu? Bu ham kerak bo'ladi. Yo, to'xta. Turut, bularni olmaymiz. Moshina bu, nima balo bu? Hop. Chotki gap yo'q.
Hiç bela yok. Apelsini uy sok. Bu bizge bu. Mamaya berip bo'lmaydi bunu. Mamaya su beramiz. Ay gazetani beramiz ana. Ot. Kluch ot doma upravlyachiy bank. Must be the key to the bank manager's house. Okay. Axlatni ham titkilaymiz mana ko'ryapsizlarmi? Mana shu cho'tki. Oldingi safarda obunachimiz yozibdi. Tualetdan suv ichgani bo'lmabdi lekin debdi. Ama zor gap bo'lgan. Metallический stul, bumaga, qog'oz. Nima? Normalni narsa yo'q edi bu yerda. Ha, bo'ldi, mana. Musorda gazeta bor ekan, gazeta. Sharf. Sharf, sharf kerak bo'lib qoladi. Gugurt. Gugurt ham kerak bo'ladi. Tualetda suv bormi? Uzat, всё. İçişke kere boladı. Bette yok boldu. Ne bunca bu la? Radyo işte miydi? Kutu. Ben şu kutula diyem narsa boladı. Çay. Karton. Hop. Kofi, banka kofi. Yordi yu. Çaşke kofi. Yap koy bunu. O bu yerni ham titkilaymiz. Bu yerda ham narsalar bo'lishi kerak. Yemish bo'lsa yomon zo'r bo'ladi. Qog'oz to'lib ketdi hamma joyi. Kerak emas qog'ozing. Hop, bu yerda nima bor? Bu yerda ham hech balo yo'q. Iye. Trud, mayli, o'tin kerak bo'la. Gvozdador, bizda yo'q narsa. Gvozdador topsak, ochib ocha olsak bo'ladi. Balkim ana oruja paruja toparmidik gazeta hamma joy gazeta bank bo'lgandan keyin gazeta bo'ladi bank ekan bu do'stlar bank hop safe ni ochishga harakat qilam chiqilish kerak chiq O! Otkiz vardım Aç kendi yap açtı. Onasını yemsin. Kani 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 kani. O mana. Ye. O açtığı o birincisini. Bari kellenge sen. Locked. Can't get in here. Hamma joy yopiq kulf. Kerakli narsani o'zi yo'q ekan bu yerda o'zi. Bo'ldi, ketdik, suramiz bu yerda. Onasini ham siz zerikib ketadi. Yo, odam o'tirib bu yerda. Bo'rida bo'lmasa juda ham yaxshi bo'lardi mana shu yerda. Sezib turibman bo'ri bor. Qam bu joyga kiramiz, akalar. Pochta bu. Pochta. Bu yerda ham pochka, pochka qog'ozlar bo'ladi menimcha. Xo'p, kitob. Kitob nima qilaman mana? Oh. Polezni. Yo'q, kerak emas. Buratchika, bizaga kitob kerak emas. Bizaga hozir yemish kerak. Ana momoyni to'ydirish kerak. Sok. Ammo nima? Zapiska.
Vallahi hiç bala yok. Bitti başka. Rastan hem hiç bala yok. Faili. Üy diken de tolup durmuydu ama hiç bulmasa. Alma bana. Sananla toldurup koymuyorsan mı? Vail. Düşkelikte düşmüyoruz. Anlıkta maşina bu. Maşinanın içine yam titkilese bu arada. Okey. Hop. Yok bitti bize ki kereyliğin arsa yok. Hop bunu da açı. Öyle yaşı. Bunda yam yok. Bamında açı. Bamında yam yok. Aldingi eşigiga minib ko'ramiz. Titkila, titkila. Yo'q. Yo'q, yo'q dema, yo'q dema, yo'q dema, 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 dema degin. Oh, bo'rilarning ovozi chiqishni boshlagan. Yaxshi ham vaqtida surdik. Gugurt. Kağız. Oh fakil. Yine kağız. Oh kanister. Benzin. Risk. Ne kilo bugün? 30 kilo. Ya 52 gram ötüp getirdi. Böyle o su içi var mı? 32 kilo değil mi? Kani? 46. Tokta tokta tokta. Tokta. Brosit brosit. Oldu çotki. Süremiz indi. Az burla çıkadım hanımca. Siz yapmam boya. Oo. What happened here? Bu kim? Muzlab koyan ulik. Bolta. Kerak menga mana shu. Oo. Qoyli. Burlan ovozi. O ana yürüptü. Vay o nasıl yemsin? Geride atmış su. Hop. Tokta. Geçmiyor mu? Onu buralardan kamanarsa kutsa oladı dostlar doğrusu. Kutmagan paytiz çıkıp geldi de. Hoş. Gugurt. 24 dost. Ovozi yomon eshitilyapti-da. Ya bora, shopda olib, sendan qo'rqib o'tiraman. 20 ta. Keyin kitob. Hammasini ham. Turut-purut hammasini tashlab. Qog'oz, qog'oz balo kerak menga. Otta şey 12 ta gugurt menga ozginasi ham bo'ladi. Xo'sh. Kofe. 4 tasini beramiz, bittasi bizada qoladi. Xo'p, keyin. A bo'ldi, boshqa nima beraman senga? Yemiş o'zi yo'q, yemiş. Boshqa uylarga borib ko'ramiz. Ehtiyot bo'lishimiz kerak. Ana orqada bo'ri yuribdi akalar.
Yana yopishib ketmasin, onasini emsin bular. Ehtiyot bo'lamiz. Kampirni nimasini to'ldirishimiz kerak. Hech bo'lmasa yarmini to'ldirib qo'ysak ham bo'lardi. Qo'ldan kelgancha harakat qilamiz, короче. Mana bu yerda nimalar bor? Bu uyga. O, kirsa bo'lar ekan, bu uyga kirib bo'lar ekan. Ko'pchilik uylariga kirib bo'lmaydi-da. Oh, xolodilnik. Kukuruk. Choy, kampirga beramiz buni. Menga qaranglar, kampirga ovqat o'rniga o'tin to'ldirsak bo'lmasmikan-a? Ana narsasini. Yemish. Hop, bu yerda nima ham bor? Hech balon yo'q. Bitta chiq. Bitta ham bo'ldi. Bo'ldimi? Ha, mana shkaf qoldi. Hop, bu ham kerak bo'ladi bizaga. To'xtat, to'xtat. Sekin, ehtiyot bo'l. Titkilaymiz bu yerda ham. Bitta nimagadir hech balo yo'q. O, yemish. Kitob, kitob, kitob. Kampirga beramiz kitob. Buni ham kampirga beramiz, onasini ham. Xo'p. Qalinroq, anu nima yo'qmi? Naski. Bitta nima bor? I think I can use this. Jilet. Suv. Olamiz. Suv ziyon qilmaydi, akalar. Suv kerak bo'ladi. Oldi, vse. Xo'p, bu yerda yana nima bor? Mana bu joyni titkilab ko'r. Oldi, chotki. Oh! Endi qaranglar. Akalar, mana bu joyga kiramiz. Kiyimlar. Kerak emas narsalarni yirtib, yirtib tashiymiz. Xo'sh, mana bu destve. Sabrat yig'ib tasha. Tikan, latta kerak, latta kerak bo'ladi-da bizaga. Mana bu narsalar kerak emas, masalan, krasovka kimga kerak? Nimaga kerak bu? Koja beradi zot. Buni yirtadigan bo'lsak, kojasidan keyinroq yana boshqa narsada foydalansak bo'ladi. Xo'p. Bu yana bittadan ishton kerak. O, mamanın sıfatı yaxşı roykan, maşını kiyemiz. Kırk bir foiz, 36 foiz. Kırk bir foiz, maşını kiyemiz. Soğuk oturum, otkiz miydi? Karoçi. Değişti ya. Remontka bize de nima yetiş miydi? Anı onlarsa yok. Hoş. Birincisi ya. Shapkasi bormi birinchisiga? Birinchisiga shapkasi bor. Nasid. Ikkinchisiga. Ikkinchisiga ham shapka bor. Ikkita shapka kiyib olsa bo'lar ekan. Qoyil. Bo'ldi. Anu tikadigan narsa topishimiz kerak-da, do'stlar. Sal bir kattasini oshiradigan. Bo'ldi, topadigan narsamizni topdik birdan, endi suramiz. Boshqa uylarga kirib ko'ramiz. Vau, yorug'ligini qarang. Qoyillagi. Mana bu uyga kirib bo'lmaydimi, ha? Ha, bo'lmas ekan. Oh, qo'ziqorin. Bu ham kerak bo'ladi. Kampirga beramiz, ol. Bol chotki. Vametda nimalar bor? Vayron bo'lgan uy. Kirib ham bo'lmaydi, ko'rib ham bo'lmaydi bu uyni. Hayli. Ketamiz endi. O, narokka boramiz. O, shipovnik. Bu narsa ham kerak bo'ladi.
Bu yolda nimalar var ekan? Wow. This is just terrible. Kakoy kaçma. Kon. Koz oynak. Koz oynak yotibdi kimnidir. Oh, ugul. Kampirga beramiz. Mana bu joy kon. Kimni koni ekan bu? Bulosaqlar, ana. Bo'ri. Qochi, kemama yonimga. Yaxshi ham qochib. Yopishadigani bor bularni bo'lsa, yovvoyisi. Yopishib ketadi o'zi. Vahshiy. Xo'sh. Gazeta. Momoyga beramiz. Bitta. Hech balo yo'q, bu yerda ham yo'q. Radio ishlamaydi, davay. Sumkani bo'shatishimiz kerak. Mana bu joyga kirib chiqamiz hozir. Sumkada kerak emas narsalarni tashlab chiqamizda, do'stlar. Xo'p. Google. Tashaya. Yo. Gugurtga deyman. Gazetani tashlaymiz, buni ham tashlaymiz. Xo'p, yemish. Yemish. Mashin tashlaymiz momoyga. Ola, buni ham ol. Choy. Momoy mana mas choy sizga. Bo'ldi, qo'ygani menga kerak. Okala. Boshqa joylarga borib kelamiz, ketdik. Aylanib kelamiz zato. Bitta joyda o'tiravermaymiz. O, mas tarafda do'konlar bo'lishi kerak. Supermarketmi, gipermarketmi? Hozir o'sha joyga borib kelamiz. Bu uylarga kirib bo'lmaydi ko'pchiligiga, amamiga bo'ladi. Boya kirgandikmi? Yo, bunga kirmaganmiz. Kitob. Ol kitob, momoyga beramiz. O't. O'tin. Latta. Tikan, kerak bo'ladi. Tikanni yig'aver. Xo'p, bizga kerak narsa kotelok. Kotelok kerak bo'ladi. Toster buni olib bo'lmaydi. Gugurt, gugurt ham kerak bo'ladi. Gugurt. Gugurt pasteyanni kerak bo'ladi, o'kala. Pepsi topdik. Latta olamiz, latta ham kerak. Yana nima? Mam ochi tez-tez. Hop. Kerak. Chotki. Mashinani ham titkilaylik. Yo'q, bitta. Garuchi. Metal alum. Nima qilaman buni? Yo'q, ale, kerak emas menga temir tersak. Nimaga kerak u? Xolodilnik ochib bo'lmaydi, mokala xolodilnik buzilgan. Xolodilnik buzilgan. Xo'p, bu yerda kerakli narsa yo'q. Radio mamun ichini tikkilab ko'r. Bu yerda ham yo'q. Kitob momoyga beramiz. Konteyner osh ichini. Kalit. Xo'p, kalit ham kerak bo'lib qolar. Top, ol momoyga beramiz. Suv bormi? Olay hammasini. Suvdan vashi suv boshingni yuvasan suvga. Xo'p, paypoq olamiz, kerak bo'lib qoladi. Bo'ldimi, boshqa ish balo yo'qmi? Yo'q. Davay endi suramiz bu yerda. Oxirroqda bitta do'kon bor, akala. To'g'rida ham uy bor ekan. Bu yoqda ham uylar bor ekan. Kirib chiqamiz-a uylarga. Kirib chiqaylik. Balkim kerakli narsa bordir.
خوب خوب هیچ برا یک یک اوتن مامایی گه بیرمز آب کوی شبکه یمش یخشه هم اویلده خرارت یخشه ایکن بیده فوتبول که نمیه کری من مامایی بیرمز مامایی بیرمز خوب خوش Я не хочу этого делать, но у меня нет выбора. Оставьте Милтоны. Я просто... Бары, шаптали. Олем из меня, лето пить керей болады. Котелек, котелек бар мэнда. Я на титкелей мэс. О, емэс, сардина. Мам, это я мнумадыр бар мэ? Gugurt, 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 gugurt. Maladis. Buldu başka kereyleyin her şey. Yo bitti. Oh, ateşke. Duma borken bitti. Hiç bala yok. Oh, termobilyo. Termobilyo. Bize de borken bittesi. Kiyilgen eken, uzi kiydi ikincisini koydu, avtomatik tarzda. Koyel gapio. Gettik. Mamayna anu numasiyem, bileslam, 60 kilo, 60 kilolik narsa bilen tolduruş gereydi. Oh. Bankirini uyu şekilde biz, anu yeşi numa bilen açıp kirdik o birini. Otun, otun kereyi boladım. İçiden numa var mı amanı? Kuş boş yok mu? Yemiş yemiş. Ne olayımız? Oh! Banki açadıkken. Bu yem yaşlı narsa. Kerey narsa. Çay. Mamayı veremiz. Çaşka travını çaya. Daha kotarı varamız bu. Kerey bolad. Oh! Bol efektivini odduk. What have we here? Çay içse dam o kendiyi bulaydı da hordak çıkardı dostu. Oh sardina. Haladinik'ten ama bu. Haladinik bomboş. Is it food or? Sveji sildviçkisi prigatovlenni. Daha iyi olamaz. Tokta tokta tokta. Hoz. Kutarı var mısın? İyi misin hoz? Kanedu mana. Yest. Ol çok su amicalik. Buldu beton. Aşı beton buldu. Buldu betti. Karadik, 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 karadik. Oh! Kozini tufli. Keremese kozini tufli. Koz. Artıkça vazım bu mid. Oh! Aşı narsa ya, aşı narsa bu sekere. Uz iki de avtomatik tarzı. Fail. Olamız bu niye? This will come in handy. Paypak. Uz hemen zoy paypak bop git. Risk rastijeniye deydi. Ben bu narsalan taşap geliş gereği de dostlar. Oz ayağı kayrılıp getirdi de bunu. Aynı ne çok az. Amalla bu oboramız. Ooo kiyo aldı uzi. I could use this. Hop kiyin. Mana uzi kiyo aldı üstadan. Maladis bola. Johnny'nin kadrını bilasana shoptoli. Qoyil lekin. Kitob ol mamayga beramiz. I'm gonna have to leave something behind. Okay. Ağır bol yaptı deydi, bratişke deydi. Vahşi kop narsa avar deyip. Oooo nabur dileş iti. Vahşi koyal.
Tuvalet su yok, su su tıkılıyor, atıp tıkamaz, oy su bulup gittik. Bulduk ettik. Yetten oladı kendimizde aldık, indi karayla. Endi hazır. Bize de neç kilo yük bor? 31 kilo. Uzu 30 kilo geçe kurtarışı mümkün de bu. Keyin qolganiga oyog'i qayrilib ketadi, yana bir balo bo'ladi. Azoblanadi, qiynaladi, voh, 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 ey, deyishdi boshlaydi. Eshiklar tambalangan, kirib bo'lmaydi. Korotchi yana momoyni yoniga boramiz. Somkani bo'shatamiz, keyin to'g'ri nimaga boramiz? Hali vaqt bor, ha, vaqt bor. Bo'lni borib kelaveramiz. Поищите припасы на заправке. Наполните холодильник серой матери. Заправке я борам, заправке. Заправке на рокте. Узи біз мамын толдырып. Хасти толдырды, ёл халы. Утылан ташимыз. Гугурт. Таша хаммасыны китап. Таша хаммасыны мамын ям. Таша. Емыш. Емыш, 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 емыш. Majani momoyga beramiz, choy momoyga. Choyni yaxshi ko'r, yaxshi ko'radi momoy. Xo'p, bu yerda nima bor? Ko'zi qorin momoyga. Mamuni ham. Oling-ey momoy hamma sizga. 23 kilo bo'ldimi? 23 kilo, ha? Paypoq. Paypoqimiz bor bizni. Tikib chiqishimiz kerak, tikib. Mana bu narsalarni. Ambadni tashaymiz. Buni ham tashaymiz. Momo kiyadi. Bo'ldi. Buni ham tashi, ortiqcha vez kerak emas, ortiqcha vazn vashcha kerak emas. Jemper turursin. Buni ham tasha. Buni ham tasha, onasi nemsin, bizga kerak emas bari. Futbolka kerak emas. Xo'p, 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 xo'p. Zemper turursin. Qolgani, qolgani ham turursin bo'ldi. Nechi kilo? 24 kilo. O, VIP. Joy VIP. Demak ketdik. O, nimaga zapravkaga ketdik do'stlar? Zapravka yaqinimizda, uzoqmas, yaxshi ham. Mashetda. Hozir ko'rasizlar. Zapravkada ham juda ham ko'p narsalar bor-da. Kerakli narsalar ko'p u yerda ham, hozir ko'rasizlar. Bu yerda ham odam o'tiradi, adashmasam odam bo'lardi. Charchab qoldi darrov. O'la, erkak. Voy, voy. Qabristonmi? Bachok mu yok? Astagfirullah, kabriston yok serken. Bana zapravka. Zapravka da hiç kim bulmaca gereği ya. Ha yo, adam bor, adam bor etken. Ana, svet yanıp durdu. Adam buladı etken, svette. Bana. No cash, pul yo deb qo'yibdilar eshikka. Qo'yali. Mana. Genia, qalaysa? Ещё один чувак, а, чужак, чувак deb. Have you escaped the town? Yo, qochmadim man. Shahardan qochib ketyapsanmi deydi. I just arrived. Men endi keldim shaharga deydi. You look weary, traveler. Come. Warm yourself by the fire. Demak sen shaharni yaxshi bilmas ekansan deydi. Who are you? To'ti kimsansan deyapti. Shoptoli deyapti bunga. But you can call me Matthew. Hech kim deydi. I'm here to witness the passing of an age. Ismin nima dedi? Mustafa dedimi? Passing. Don't you see the signs? Странно. Eng birinchidan boshlaymiz. Majburmiz do'stlar, buni gaplarni eshitishimiz kerak. Yeah. And this whole place feels strange and empty.
The quakes changed everything here years ago. Great Bear's back was broken. Then what are you? No one thought the bear. Город. What is this town? I. What? Chotki gaplarni gapirding. O'tkazib yuborsa bo'lar ekan. Mana. Go safely. But asteroidin deydi. Ehtiyot bo'lib ket deydi. Okay, ehtiyot bo'lib ketaman, lekin bu yerni yig'ishtirib ketaman, bratishka. Qangi yemish kerak. Momoyning qornini to'ydirish kerak. Momoy och. Uydagi narsalarni yig'ishtirib ketishibdi-yu. O qog'ozlarni momoyga beramiz. Xo'p, buni ham momoyga beramiz. O krekermi? Yemish bu ham. Momoyga kerak bo'ladi, momoyga. Karaymiz, shokolad. Yo, bu shartmas. Mana buni ichida nima bor? O bor ekan u mana. Yemish ko'p ekan do'stlar bu yerda. Oho. Qorumdilar sabak. Itlarni yemishi. Amun ichida nima bor? U kerak bo'ladigan narsa bizga. Xo'p, bu yerda. Bu yerda nima bor? O, avariyni fonar, fonar kerak bizga fonar. Fonar kechqurun gugurt yoqib yurish jonga tegdi-da do'stlar, to'g'risi. Yemish. Fanta, Sprite. Qarochi biz ham urib yuboraylik. Ukala, biz ham odammiz. Kofe ichamiz. Chotki bo'ldi, mash. Bo'ldim, bu yerda boshqa hech balo qolmadi yo'q. Butilka vod suv shoptali kerakmi? Suv to'lib yotdi-yu, 4 litr. Xo'sh, banka kofe. Olamiz buni. Momoyga beramiz kofeni. Xo'p, bo'ldi, bu yerda oldik. Pastda hech balo qolmadimi? Net qolmadi. Sandan narsa qoladimi, g'ayratjon? Voy, naski, kerak emas endi naski. O'zi boya 3 ta naskini tashab keldik. Aptechka kerak bo'ladi. Okala, aptechkani olamiz. Metallitski bir balo. O, musor. Axlat tiklab ko'r. Hech balo yo'q. Wow. Yemish ko'p ekan-u, lekin bularni olib ketishni o'zi bo'lmaydi-da. Momoyni yonigacha olib ketish qiyin-da buni. Tikilab ko'raylik-chi. Qog'ozlarni ham olamiz, onasini. Musorda nima bor? Musorda hech balo yo'q. Mamitda-chi? Hech balo yo'q, bu yerda-chi? Shapka, yo'q, kerak emas. Tikan kerak bo'ladi, tikan kerak. Kniga, o, kniga zo'r narsa, knigani momoyga beramiz. Bo'ldi, bu yerda hech balo yo'q. O'tin bor ekan, gugurt bor. Xat bor. Qog'ozlar bor. Bo'ldi, chotki. Bo'ldi, boshqa hech balo qolmadi. Suramiz bu yerdan akalar. Qaytib momoyni yoniga borib, narsalarni to'kib. Bo'ldimi? Orqa tarafda hech balo yo'qmi? Yo'q, hech balo yo'q. Ma'lumotmi? Teleshkan nima bo'lishi? Hech balo bo'lmaydi. Gvozdador topishimiz kerak. Ana unaqa yopiq eshiklarni ochishda kerak bo'ladi-da, do'stlar. Bo'lmasa ochib bo'lmaydi.
Yopiq eshiklarda asosan nimalar bo'ladi? Bizaga kerakli masalan miltiq chiqadi. Qalin tufli, tufli deb, tufu. Patinka. Sapok bo'ladi. Xo'p, bu yerda nima bor? O! Raket necha? Ugl, ugl ham kerak. Ugl momoyga beramiz, ketdik. Yemisni ham yorib topib qo'ydik, lekin do'stlar, ashy ko'p yemish topdik. U yerda adashmasam 30 kiloga yaqin narsa bor. 30 kilo. O'tin, potinlarni boya topshirib keldik-ku. Endi hozir bizdagi narsalarni bir 15-20 kilosini topshirsak, ozgina qoladi-da yana. Yo'q, mayli, necho. Personaj charchadi. Chumos chiqib qoldi ashy. Mash momoyni yemishlarini to'ldirib bersak zo'r bo'lardi. Keyingi zadaniyalarga o'tardik keyin. Keyingi zadaniyalar ham vashiy zo'r. Masalan, momoyni o'lgan qizi bo'ladi. O'shani qidirgani ketamiz keyingida. U qabristonning yonida Ha, qabri bo'ladi momoyni o'lgan qizini. Momoy aytadi, nimadir beraman senga deydi. O'shani qabrga qo'yib kelasan deydi. Qaruvchi ko'rasizlar, vashiy qiziqdi. Ha, keldik pastdi. Boya bo'ri yuruvdi mashetda. Monasini yemsin. Ha, ana yurib, shoptoli. Oz qoldik, oz qoldik. Uya bu yerda ham titkilasa bo'lar ekan, hech balo yo'q. Sekin, ehtiyot bo'l. Qoyib ketib yiqilma. Xo'p, endi topshir, topshir, topshir. To'xta, to'xta, to'xta. Hammani ol, kerak bo'ladi bizaga. Topshir. Topshir gugurt momoyga. Momoy sizga gugurt. Bu ham sizga, bu ham, bu ham, bu ham, bu ham, bu ham. Mana bizga, sizga kerak emas unaqa narsa. Xo'p, keyin. Xo'p, mana sizga mashinani ham beramiz, buni ham beramiz. Xo'p. Mashinani sifati sal pastroqlarni beraveramiz. Momoy momoyga farq yo'q, momoy yeb ketaveradi. Mashinani ham beramiz. Xo'p, mamuni ham tashlaymiz, buni ham tashlaymiz, mamuni ham tashlaymiz, sifati pastroq narsalarni beraveramiz. 55-38%, buni ham yo'qot, buni ham yo'qot, mamni shokoladni ham beramiz. 55%, mashini ham sifati sal pastroq ekan. Itni ovqati, do'stlar. Buni ham beramiz, mashini ham beramiz, mashini ham beramiz. Bo'ldi, nima keyin? 57%. Mashinani beramiz. Mashinani beramiz. Kofe. Kofe turursin hozircha. O! Benzin, kanistr benzin ana. Benzinni ham berdik sizga. Momoy, bilsangiz bilarsiz. Hop. Mashinani beramiz. Buni ham beramiz. Antibiotiki. Bizda 6-si tursa bo'ldi, 6-si yetadi bizga. Antibiotiklardan keyin antiseptik. Mashinani ham beramiz. 1 2 3 bo'ldi, mashin bo'ladi, beramiz, berganimiz. Xo'p, antibiotiki bez bo'lishi. 6-tasini beramiz bularni ham. Og'riq qoldiruvchi narsalarni. Bo'ldi, cho'tki. Endi ichkariga kiramiz. Eng kerakli narsalarni tuzatamiz, do'stlar, mana shu yerda o'tirib. Xo'p, kiramiz. Sifat pas kiyimlarimiz bor mana. Xo'sh, 44% mashinani remont qilamiz, remont. Yanada issiqroq bo'ladi-da, sifati oshadi. 77 bo'ldi. Yana bo'lay. 100% qilamiz buni. 100% bo'ldi, cho'tki.
Hop, mənim bu 90%. Bu durursun ki 84 84% maşını yam. Remont qılamız. 100% oldu çotki. Mən bu 66 vay vo. Ahvalin ağır u sənin Şapkacan. 100% çotki oldu. Sifəti mənim sifəti pas ekan. Nəmə kerak bu sabrat vaş yırtıp taşıyımız ikinci Şapkanı. Bo'ldi. Keyin bu 79, mana bu 71. 79likni tuzatamiz do'stlar. Egnidagi kurtkasi bu do'stlar. Asosiy narsalardan biri remont, buni ham tuzatamiz. Tikan tikilyapti. Tikan degani ana latta do'stlar. 100% bu 100% bo'ldi. 38 voy, vo sharmanda. Tikib tasha buni. 76 yana bitta 100 bo'lsin. 100 bo'ldi, bo'ldi. Jumper. Asini tuzatib mashinani kiygizamiz ikkinchiga. Chunki jumperni baribir jumperda. Mana ko'ryapsizlarmi? Chotki. Nasib buni kiyamiz. Mana buni Amin yırtıp taşıyımız. Kereymez bu. Sabrat. Hoş, uzun latta kereydi. İyi. Bundan, ben bu ıssık değilim. Aa, bunu sıfatı pas. Sabrat. Kozeyken bu be. Kolkabını endi tuzatish kerak edi do'stlar, kolkabni. 100% bo'ldi, chotki kolkab bo'ldi. Bu ham 100, bu ham 63 mashina. Tikan, tikan yetishmaydi endi. Vay. Oh, mana ku tekin tikan yotibdi. Sabrat, beray menga mashina. Mashina olamiz. Remont. Hop. Bo'ldi 100% bo'ldi. Mana bu 99, bitta paypok, paypokka bola latta yetishmaydi endi. Latta topish kerak. Hop. Ol buni. Yo'qchi. Momoyni kerakli joylarini titkilab ko'ramiz. Mamay, uzurli. Bize gel latte kere, tıkan kere, tıkan. Tuvalet kayırdaydı bunu. Tuvalette buluş kereydi dostlar. Anam anam, maşını yırtıp bulardı. Bunda bu maşık ya. Ama çok korkunçlu rasım bu. Bunu kareyim. Kartonli karobka. Yo'q, kartonli karobka kerak emas. Bizga latta kerak. Открыть сундук. Необходимо ключ. Ключ. Ключ momoyda. Momoy ключni bermaydi. Momoy. Kallali yo'q. Mayli, nicho. Qo'sh qorni och bolani. Qornini to'ydiramiz hozir. Mashinadan urvorchi. Koymadın ya. Bunu yamuru var. 750 kalori. Kaloriyası zor iken lakin bunu. Ooo. Koyle. Çotki. Su içeceğim sende. Oldu. Keçti indi yatışke okuluyumuz dostlar. İyi. Şu bilen bugünkü videoyumuz diyem yakülleyimiz. Xudo xolasa buni davomini yana keyingi
Zafar keyingi videomuzda davomini o'ynaymiz nasib qilsa do'stlar. Albatta videomiz sizlarga yoqqan bo'lsa like bosing va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang do'stlar. Sizlar bilan har doimgidek Fezod kanali bo'ldi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Boringizga shukr do'stlar. Katta rahmat.